islom abdug'aniyevich karim mustaqil o'zbekiston davlatining asoschisi yurtimizni sobiq mustabid tuzum qaramligidan ozod qilib uni zamonaviy asosda taraqqiy ettirish strategiyasini dunyoda o'zbek modeli degan nom bilan tan olingan rivojlanish yo'lini ishlab chiqqan jahon miqyosida katta obro' e'tibor qozongan buyuk davlat va siyosat arbobi sifatida vatanimiz tarixida o'chmas va yorqin iz qoldirdi yurtimizda tinchlikni millatlar va fuqarolar o'rtasida totuvlik va hamjihatlikni qaror toptirish uni saqlash hamda mustahkamlashga beqiyos hissa qo'shdi xalqaro maydonda o'zbekistonning obro'sini yuksaltirishda o'zbek nomini butun dunyo butun dunyoga tarannum etishga ulkan hissa qo'shdi buyuk insonlardan buyuk fikrlar qoladi o'zbek yoshlarini qanchalik sevar edilar o'zbek xalqini o'ziga anglatib ketgan inson qalbimizda mangu yashaydi o'z tarixini bilmagan kechagi kunini unutgan millatning kelajagi yo'qdir aytmaq oson emas sizlarni shukr bar siz aytgan navolar unutmaq oson emas sizlarni afsusdan egildi boshlar ham sog'inib uyildi qoshlar ham Afsusdan